Assalamu alaikum, hürmetli kuruluşlar, üç bu saatte Özbek Siyahı'nın ilk hoş geldiniz. Bugün çarşamba kıyas 1392 yıl, 18. caddi ayını yedik. 2014 yıl, 8. canlar ayı getiriyor ki ladı. Birinci de haberler kıskası bulan tanışayım. Sayılanın yakındakın zamanda Nuhatışkı Müzyon Aşkanları Sanat Ünlüleş Havatır'da. Boş konuyu yapılgan 20. yıldaki nişanlaş marasımına portlaş yüzdürdü. Ve Irak'ta Amerika kurulaslarlar sotu işlerini kezleştirdi. Xabarlar tafsiloti. Dushanba kuni kechqurun G'or doykunda G'azni viloyatlari Bag'lon viloyati Dushvili suvidagi Kobul shahri qavm yoshlari va ziyolilari Afg'oniston milliy islomiy vahdat hizbi boshlig'i Ustod Hoji Muhammad Muhaqqat manziliga tashrif buyurib uchrashdilar. Uchrashuvga kelganlar o'lkaning hozirgi mavzulari ostida to'xtalib suhbatlashdilar. Va mintaqalarda mavjud qiyinchiliklar bartaraflanishi va ustod hamkorliklarini so'radilar. Dushanba kuni kechqurun G'or doykunda G'azni Bag'lon viloyati Dushi ulusvorligi Kobul shahri qavm yosh ulug'lari va ziyolilari Afg'oniston elining islomiy vahdat hizbi boshlig'i Ustod Hoji Muhammad Muhaqqiq manziliga tashrif berib uchrashdilar. Uchrashuvga kelganlar o'lkaning hozirgi mavzulari ostida to'xtalib suhbatlashdilar va mintaqalarda mavjud qiyinchiliklari bartaraflanishi va ustod hamkorliklarini so'radilar. Ushbu yig'ilishga Lal Sarjangal uyushmasi, Lal ulusvorligi Safirob uyushmasi, Lal Sarjangal ulusvorligi jihodiy buruqchilari, Afg'oniston elining islomiy vahdat hizbi vakillari, Mahdiya shaharchasi vakillari, Qalay bobo vakillari, Kobul Xayrobod mintaqasi vakillari, Kavsar madaniy qurilmasi a'zolari, Doykunda viloyati Xidir ulusvorligi vakillari qatnashdilar va xavfsizlik, ziroat, qayta qurish va siyosiy masalalar ostida suhbatlashdilar. Hatto kilinik nadarim از نگاه این اسلام که در بهار هرچی هست یا ولایت غور یا ولایت هرات یا در کابل انتقال داده میشه در زمستان که سرسخت است برف میگیره سبل عبور میشه ولادت های این اسلام به چه مشکل هایی که گفته نمیشه که در تالار اینجا پشتی میگافم بگویم دیگر در مشکل در میخوریم حتی مکتب های ما من ایس یک معلم قراردادی در مکتب لیسه ولی عصر دیخسان قرار داریم که 1,500 شاگرد اینجا وجود داره با خدا با وجدان قسم که حتی جایی سه نداره که اونجا بشنه درس بخونه در روی زمین حتی کتاب نداره ما کتاب از اولیای مکتب خودشان خریداری میکنه برای اولادای خود اشتاشولرده افغانستان الینگ اسلامی وحدت حزب باشلغه اصلاجی محمد محقق تشریف بولگانلردن قدر دانلک بلدرب اولکا ترقیات تننسز سی حرکتلر و کوشلی آدملرگه قرملی یادیدده سپاسگزار هستم از حضور شما و از جمعیت پرشور شما که تشریف آوردین اینجا مسئله سرنوشت است و مسئله زندگی آبرومندانه یک ملت است ملت ما در دوره های از تاریخ کشور در سالهای دهه های پیشین در دوره های تلخ و طاقت فرسای را سپری کردند. ما از تاریخ گذشته که بگذریم از 120 سال به این سو یک دوره بسیار تلخ مرگبار و ذلت آور را در این کشور پشت سر گذاشتیم Bundan oldin siyosiy, ijtimoiy, madaniy qurilmalar a'zolari Afg'oniston elining islomiy vahdat hizbi boshlig'i Ustod Hoji Muhammad Muhaqqiq manziliga tashrif